Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körülmeler. İstiklal gündelik haberler programımızı görüşünlerine karşılayalımız. Ben Abdullah Yalğun. Programımızda vatanımız Şarık Türkistan ve dünya gün tertibindeki en mühim haberlerini huzuruna sunumuz. Qanam sizde kıtanlar ekranımızda olsun. Xitayning yuqori darajalik amaldorining Sharq Turkistonni ziyorat qilishi diqqat qo'zg'imoqda. Xitoy Kompartiyasi Markaziy Komiteti siyosiy byurosining a'zosi, Xitoy Qurultoy doimiy komitetining muavin boshlig'i Li Hongjong oldingi hafta Sharq Turkistonni ziyorat qilgan bo'lib, Sharq Turkistonda ijro qilinayotgan irqiy qirg'inchilik siyosatining amaliyalashish ahvolini bevosita tekshirgan. Xitoy Qurultoy organ to'rining bu haqdagi xabarida ma'lum bo'lishicha, Li Hongjong 18 martdan 20 martgacha Sharq Turkistonning bir qism shaharlariga borgan va bu jarayonda atalmish Jung'ho millati o'rtoq kavdisi engini mustahkamlash, millatlar ishlarini qonun bo'yicha idora qilish qadarliq terror siyosati iboralarini ta'kidlagan. Xabarda qayd qilinishicha, Li Hongjong ilgari keyin bo'lib Urumchi, Qizilsu, Qashqariga berib, bir qism shirkatlarni tijoratchilarni ziyorat qilgan. U yana boshlang'ich maktablardagi Xitoy tili yozuvi ma'rifining ijro qilinish ahvolini tekshirgandan boshqa, yana bir qism atalmish diniy zotlar bilan ko'rishgan. Li Hongjong Urumchida yig'inga qatnashib, Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik siyosatining asosiy shiorlaridan bo'lgan atalmish Jung'ho millatining o'rtoqligini kuchaytirish, millatlar ishlarini qonun bo'yicha idora qilish Chingturish, Jung'ho millati o'rtoq kavdisi engini kuchaytirishni bosh o'ringa qo'yish qadarliqlarini ta'kidlab bildirilgan. Xitoy ishg'oliyat tarixidan boshlab Sharq Turkiston xalqini har xil bahonalar bilan bostirib kelgan bo'lib, yaqinqi yillardan buyon sistemalik irqiy qirg'inchilik yurgizish bilan birga turli nomlar ostida Xitoy madaniyatini, til yozuvini majburiy tangmoqda. Uyg'urlarning tarixini, madaniyatini burmalash, o'zgartish, yo'qotish planlarini texmo kuchaytirib ijro qilmoqda. Xitoy rejimi xalqaroning tanqidi va besimlarga qaramay, Sharq Turkiston xalqiga qaratgan irqiy qirg'inchilik jinoyatini to'xtatmay ijro qilayotgan bo'lib, yaqinqi yillardan beri xalqni butunlay assimilyatsiya qilish, xitoylashtirish, shunaqla ishg'oliyat tarixini pardozlash uchun jiddiy harakatga o'tmoqda. Xitoy bu planiga asosan Sharq Turkistonning Uyg'urlarning tarixi burmalangan turlik muzeylarni tadqiqot o'rinlarini ko'plab qurish bilan birga atalmish Jung'ho millati o'rtoq kavdisi engini umumlashtirish, Xinjiangni madaniyat bilan oziqlantirish degandek safsatalarni butun Sharq Turkistonda kuchab tashviq qilmoqda. Xitoy igidorchiligidagi bir paroxot Qizil dengizda hujumga uchradi. Amerika Markaziy Qo'mondonlik shtabining oshkorlashicha, Xitoy igidorchiligidagi bir may paroxoti Qizil dengizdagi husiylar otgan boshqarilgan bombaning hujumiga uchragan. Amerika vazining xabarida bildirilishicha, Amerika harbiy taraf 23 mart Xitoy igidorchiligidagi bir may paroxotining husiy qurolli qismlari qo'yib bergan ballistik boshqarilgan bombaning hujumiga uchraganligini aytgan. Amerika Markaziy Qo'mondonlik shtabi ijtimoiy aloqa qutbisida bayonot e'lon qilib, husiy qurolli kuchlarining Panama bayrog'i esilgan, ammo Xitoyning igidorchiligi va boshqarishidagi Huangpu nomliq paroxotga 4 tal ballistik boshqarilgan bomba otganligini, shu joy vaqti tushgandan keyin soat 4:25 atrofida yana 5-chi bombani otganligi va paroxotga tekkizganligini oshkorlagan. Amerika Markaziy Qo'mondonlik shtabining aytishicha, paroxot xatarga uchirganlik signali avatgan bo'lsa-mu, ammo yordam talab qilmagan. Mazkur paroxot yinik zarbiga uchirgan bo'lib, paroxotga tutashgan o't 1.5 soat ichida o'chirilgan. O'lim-yetim ahvolimi ko'rilmagan bo'lib, paroxot tezlikda asliga kelgan. Bayonot yana husiylarning ilgari Xitoy paroxotlariga hujum qilmaydiganligini e'lon qilganligi, ammo yanalik Xitoyning Huangpu nomliq paroxotiga hujum qilganligi qayd qilingan. Amerika armiyasi orqadan Qizil dengizning janubiy qismida husiylarning 6 uchuvchisiz aeroplani bilan urushgan. Uchuvchisiz aeroplanning 5-i Qizil dengizga tushib ketgan, yana biri husiylar kontrolligidagi Yamanning ichki qismiga qarab uchib ketgan. Amerika harbiy taraf mazkur uchuvchisiz aeroplanlarning Amerika Birlashma Armiya va bu rayondagi savdo paroxotlariga tahdid shakllantirganligini, Amerikaning maqsadi rayonning bexatarligini qo'g'dash ekanligini bildirgan. Xitoy tashqi ishlar ministrligining 25 martdagi axborot yig'inida bir muxbir oldingi hafta Xitoy bilan husiylarning kelishim hosil qilib, husiylarning Xitoy paroxotlariga hujum qilmaydiganligi haqida xabar tarqalganligi, Xitoyning bu qitimliq voqeaga qanday qaraydiganligi haqida savol so'ragan. Xitoy tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Xitoyning fuqarolar paroxotiga tuyuqsiz hujum qilish qilmishiga izchil qarashtirib kelganligini, xalqaro qonun bo'yicha Qizil dengiz rayonining bexatarligini qo'g'dashni tashabbus qiladiganligini bildirib, savoldan o'zini qochirgan. Hindiston tashqi ishlar ministri Xitoyning zamin da'vosi kulgili dedi.
Hindiston tashqi ishlar ministri Xitoyning Arunachal shtati haqidagi zamin da'vosining kulgilik ekanligini bildirib, Arunachal shtati Hindistonning bir qismi deb ta'kidladi. Fransiya xalqaro radiosining xabar qilishicha, Hindiston tashqi ishlar ministri Subrahmanyam Jayshankar 23 mart Singapur ziyorati jarayonida Hindistonning Arunachal shtatining zamin butunligi haqidagi maydonini qayta ta'kidlab, Xitoyning bu rayon haqidagi zamin da'vosiga qat'iy qarshi turadiganligini bildirgan. Jayshankar Singapur Davlatlik Universiteti Janubiy Osiyo Tadqiqot Institutida nutq so'zlagan bo'lib, Xitoyning zamin da'vosini rad qilgan. U nutqida Arunachal shtatining Hindistonning ayrilmas bir qismi ekanligini, azaldan Hindistonga tabe ekanligini, Hindistonning Xitoyning bu xil bayonotlarini izchil rad qilib kelganligini qayta ta'kidlagan. Jayshankar nutqida yana bu yangi masala emas. Xitoy bu xil talablarni o'tirg'i qo'yib keldi va bu talablarni davomliq kengaytirdi. Bu talablar boshlanib bema'ni edi. Bugungi qadar bema'ni bo'lib kelmoqda. Arunachal Hindistonning bir qismi. Buningga tutgan pozitsiyamiz nihoyatda aniq va izchil bo'lib keldi. Bu masala Xitoy bilan aramizda davomlashayotgan chegara suhbatlarining bir qismi bo'ldi degan. Xitoy mudofaa ministrligining bayonotchisi Jiang Shaogang 15 mart muxbirining bu vaqtdagi savoliga javob berib, Janubiy Tibet Arunachalning azaldan Xitoyga tabe zamin ekanligi, Xitoyning azaldan Hindistonning zamin talabini e'tirof qilib boqmaganligi, Xitoy bilan Hindistonning rasmiy yo'sinda o'zaro chegara bekitmaganligi, Janubiy Tibetning tarixdan biri Xitoyning zamin ekanligini inkor qilishga bo'lmaydiganligi haqida jar solgan edi. Arunachal is part of India because it is part of India, not because some other country says it is part of India. İsrailiya hükümeti vekiller ömekinin Amerika ziyaretini emelden kaldırdı. İsrailiya Rafah şehriga qilingan harbiy harakatni muzokara qilish uchun Amerika poytaxti Washingtonga boradigan vekiller ömekinin ziyaretini emelden kaldırdı. İsrailiya Amerikaning BDT xavfsizlik kengashida G'azzada urush to'xtatish talabi bilan qabul qilingan qaror loyihasiga ovoz berishda huquqidan voz kechganligiga qarata Rafah harbiy harakati uchun Washingtonga boradigan vakillar ummatining ziyoratini amaldan qoldirganligini e'lon qildi. İsrailiya bosh ministrlik axborot ishxonasi bayonot e'lon qilib, BDT xavfsizlik kengashida bir betaraf ovozga qarshi 14 ovoz bilan qabul qilingan loyihaga norozilik bildirdi. Bayonotda Amerikaning bir qancha kun ilgari urush to'xtatishni G'azzadagi asirlarning qo'yib berilishiga bog'lagan BDT xavfsizlik kengashidagi izchil maydonidan voz kechganligi eskartilgan bo'lib, Amerika asirlarni qo'yib berish sharti bo'lmagan urush to'xtatish chaqirig'ini rad qilmadi deyilgan. Bayonotda yana bu orqaga chekinish ham urush tirishchanligini hamda asirlarni qo'yib berish tirishchanliklariga ziyonliq. Chunki xalqaroliq besim asirlarni qo'yib bermay turib urush to'xtatishni kafolatga ega qilish masalasida hammasini umidlantirdi deyilgan. Bayonotda Rafah shahriga hujum qilishni muzokara qilish uchun Washingtonga boradigan Isroiliya vakillari ummatining ziyoratining amaldan qoldirilganligi eskartilgan. BDT xavfsizlik kengashi Ramazon ayida G'azzada uzun muddatlik va sijil urush to'xtatish taklif qilingan qaror loyihasini qabul qilgan edi. Hurmatli ko'rganlar, shunday qilib bugungi xabarlarimiz mushada oxirlashdi. Inshaalloh, ertangi programimizda ko'rishguncha omon bo'lasizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.